Bu yerda o'tirib to'y taklifnomang kelishini kutishim kerakmi? Bugun bo'lmasa ham bir kun. Albatta o'sha taklifnoma senga keladi. Hozirdan o'zingni bunga tayyorlasang yaxshi bo'ladi. Seyran! Menga uylanasanmi? Ha, albatta, jonim bilan. Seni judayam sevaman. Men ham seni juda sevaman. Turmush quramiz. Seyran bilan Sinan turmush qurishyapti. Sinan beyga baxt tilaganimni yetkazib qo'y. Seyran qaytibdi. Turmushga chiqayotganmish. Qiz umrida birinchi marta o'z xohishi bilan turmushga chiqadi. Kelibsan-da. Keldim. Ancha bo'ldi. 2 yil. 2 yil, 1 oy, 11 kun.